Кун хабары. Haydovchilar diqqatiga, 1-yanvardan faralarni yoqib yurish shart. Hukumatning 2019-yil 9-apreldagi 292-son qarori bilan yo'l harakati qoidalariga kunning yorug' vaqtida barcha avtotransport vositalari yaqinni yorituvchi chiroqlarini yoki kunduzgi signal chiroqlarini yoqib harakatlanishi shartligiga oid qoida kiritilgani yodingizda bo'lsa kerak. Keyinroq jamoatchilikning e'tirozlaridan so'ng hukumat qarori bilan mazkur qoidaning amal qilishi 2021-yil 1-yanvarga qadar kechiktirilgan edi. Shunday qilib 1-yanvardan boshlab kunning yorug' vaqtida ham yaqin yorituvchi chiroqlarini yoki kunduzgi signal chiroqlarini yoqib harakatlanmagan haydovchilar ma'muriy jinoyat to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi tartibida ma'muriy javobgarlikka tortiladi. 1-marta sodir etilganda 111.500 so'm, 1 yil ichida takror sodir etilsa 223.000 so'm va 3 marta sodir etilsa 669.000 so'm jarima solinadi. Agar 1 yil ichida 3 martadan ko'p sodir etilsa 892.000 so'm jarima yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 6 oy muddatga mahrum etishga sabab bo'lishi mumkin. Guli Zaripova, Sarvarbek Rajabboyev, Kun xabari uchun maxsus. Kun xabari.